Bu yotoqlar eskirdi, o'rniga yangi yotoqlar qo'yaman. Ya'ni mana bularni, let's go. Buni ko'rib Notch juda xursand bo'ladi. Уже qayerdalar? Hali ham ishlayaptilar. Go, oldiga borib bularni ko'rsataman. Yo, bro, bro, ishingizni qilib bo'ldingizmi, Notch? Okey, uyga yuring, sizga bitta syurprizim bor. Kirgacha eshigini yopib ketish sizdan chiqmasin, eshigini yoping. Okey, bro, bularni qarang. Yo, let's go. Короче, bunisida siz yotasiz, bunisida men yotaman. Уже kecham bo'ldi, ish qilaverib charchagan bo'lsangiz kerak, yotamiz, go. Yo, bismillah. Короче, bir boshdan tushuntirishim kerak. Nega bu devorlar bor? Biz qayerdamiz? Men esimni taniganimdan beri Notch bilan mana shu yerda hushimga kelganman. Boshda bu yerda devorlardan boshqa hech nima yo'q edi. Biz Notch bilan bu yerda 3 yil rivojlandik va bizni bitta savol qiynab kelardi. Devorlar ortida nima bor? Bu esa bizning shaxtamiz. Bu yerdan har xil kerakli resurslarni olamiz. Ye, Notch bro, uyg'ondingizmi? Ha, okey, shaxtaga borishimiz kerak. Уже tayyorlanib bo'libsiz, men ham кирка m olsam. Let's go, ketdik. Har doimgidek kim birinchi boror o'ynaymiz eshikdan chiqqandan so'ng 3 2 1 ketdik. Let's go. Let's go. Xo'p, ortda qolib ketdingiz, bu siz yurganingiz yo'q, mayli, necha. Xo'p, Notch, siz mana bu ko'mirlar olib turing, men mana bu yerdagi toshlar olaman. Let's go. Olamiz, muncha qiyin yoradi bu. Olamiz, o'zi ikkitagina narsadan yasalganda bu кирка. Olamiz, bro, Notch, o'zim zerikib ketdim buni olaverib. Uyga borib boshqa кирка yasab kelaman. Xo'p, uyda ikkita, uchta temir bor edi. Ya'ni temirli кирка yasab olsam o'zimga ham yaxshi. Okey, eshikni ochib ketamiz. Xo'p, okey, uchta temir, bitta ikkita tayoqcha, temirli кирка yasaymiz. Let's go. Endi tezroq yoradi bu кирка m. Xo'p, Notch nima qilayotgan ekanlar? Yo, bro, nima uchun yugurib kelyapsiz? Yo, what? Bro! Yo, bo'ldi, bo'ldi, tushundim. Bu devorni orqasimi? Yo, bro. Shuncha qozib ketdingmi? Men bu kunlarni qancha kutdim. Yo, devorni orqasi. Voy, voy xudoyim. Devorning orqasi. Yo, what, bro, siz ham ko'ryapsizmi bularni? What? Menga bu yer juda yoqib qoldi. Короче, bro, menga qarang. Eng kerakli narsalarimizni uyimizdan olib bu yerga kelamiz. Let's go, ketdik. Xo'p, uydan narsalarni olamiz. Bro, tushunarlimi? Mana shu yerdagi barchasini olib chiqing, men uydan kerakli narsalarni olaman. Yo, men bu kunlarni qancha kutdim. Devorning orqasiga chiqamiz. Xo'p, топор ni olamiz. Qolgan kerak emas. Xo'p, mana buni ham olsak. Let's go. Nihoyat Notch, bu devor ortida qancha sira borligini bilib olamiz. Yo! Zombimi? Yo! Qoching, bro! Yuguring! Yo, ortimizdan kelyapti, tiqilib qoldim. Yuguring! O, ortimda. Yo'q, ortga umuman qaramay yuguring. Tezlashing. Yo'q! Mana bu yerga kirib ketamiz. Ortga qaramang. Bu yer qanaqa joy? Tezroq mana shu yerga kirib ketamiz, kiring. Yo'q. Yo'q, yuguring. Mana bu yerga kirib ketamiz. Let's go. Yo'q, kelamiz. Yo'q, yo'q, yo'q. Okey. Yopish kerak. Yopish kerak. Bro, zombilarmidi? Ya, mana buni buzib kelay. Bro. Qanaqangi joy bu yer? Yo, bro, juda qo'rqinchli edi ular. Короче, ular ketgandir, ovozi ham chiqmayapti. Hozir birma-bir chiqib ketamiz. Let's go, ortimdan chiqing, go, bro. Xo'p, hech qayerda zombilar yo'q. Okey. Ana bu yerda ham qanaqadir joylar bor ekan. Go, mana shu yerdan chiqib ketamiz. Let's go. Yo. Yo, o'tib ketdingizmi? Yo. Wow, qanaqangi katta joy. Umrimda bunaqa katta joyda ko'rmaganman. Voy, ana bu yerda ham joylar bor ekan. Ketdik mana shu uyda. Nimalar bor ekan bu yerda? O'sha uyimdan pechka bilan верстак ni ham olmagan ekanman. Lekin mana bu yerda bor ekan верстак. Yo, let's go, sandiq. Yo, kerak narsalar hech qaysi kerak emas. Men umrimda kitob o'qimaganman. Xo'p, mana bu yerda ham sandiq bor ekan. Let's go. Yo, bu ham keraksiz. Yana qayerlargadir sandiqlar bo'lishi kerak. Oh, let's go, sandiq. Go, bro. Ichida nima bor ekan? Ha, bu ham keraksizmi? Bro, unda siz mana bu топор bilan кирка ni olib turing va mana bu pechka bilan верстак ni buzib turing, men biror joylarga qarayman. Biza bu yerga yashab qolishimiz kerak. Hech qayerda hech nima yo'q-u. Bro, unda siz olib bo'ldingizmi? Go, unda chiqing, boshqa joyga ketamiz. Bu yerdan umuman chiqib ketishimiz kerak. Let's go, parkurchik. Yo'q, qanaqangi tez. Let's go, pastga tushamiz. Go. Nihoyat qayergadir keldik. Mana shu yerga kiramiz. Bu yerda ham nimadirlar bo'lishi mumkin. Let's go. Tezroq boramiz. Siz birinchi chiqing mana shu yerdan. Go. Ana bu yerga kiramiz. Qanaqadir joy bor ekan. Qanaqadir kattaroq bunker. Xo'p, okey. Sizda кирка bor, mana bu yerni buzib yuboring. Let's go, tezlashing. Go. Yo, sandiqmi? Bro, sandiq. Let's go. Yo, bro, bu yerda оружие bor ekan, 57 ta o'qi bilan. Umrimda birinchi marta qurol ishlashim. Juda zo'r narsa bo'lar ekan, a. Endi umuman zombilardan qo'rqmasak ham bo'laveradi. Chunki menda qurol bor. Yo, zombi! Короче, bolalar, bu kinoning eng zo'r joyiga kelganda tiqiladigan reklama. Iltimos, sabr qiling. Sabr tagi sariq mashay. Minecraft kanallari ichida ajralib turadigan kanal Poxircha Gaming kanali. Bu kanalda ko'rib turganingizdek bir-biridan qiziq serial, horror videolarni ko'rishinglar mumkin. Va albatta 7 ga qilib berishimiz kerak. Agarda 7000 ta obunachi qila olmagan taqdirimizda ham o'sha 7000 ta obunachiga yaqinlashtirib qo'yishimiz kerak. Buning uchun sizlar описание va kommentdagi ko'k ссылка orqali shu kanalga o'tib, obuna tugmachasini bosib qo'yishinglar shart. Va oxirgi videolarga kirib, "Xekerdan salom" deb yozib qoldirish ham esingizdan chiqmasin. Bro, cho'chimang, axir menda qurol bor-u. Let's go. Qanaqa otib qo'ygan, ko'rdingizmi? Juda zo'r mergan mana, okey. Yo, ortingizda turibdi. Qochmang. Yo, bro, ortingizdagini o'ldirib qo'ydim. Qanaqa otgan, ko'rdingizmi? Bro, bu yerda tezroq ketishimiz kerak. Chiqing bu yerdan. Bu yerda o'sha zombilar juda ko'p ekan. Ketdik bu yerdan. Yo, bro, noch, короче, biza o'zimizga yashash uchun turar joy topishimiz kerak, okey? Demoqchi edim, mana bu yerda uy bor ekan. Yuring, ko'ramiz. Balkim shu yerda tunab qolarmiz. Let's go. Juda katta uy ekan. Xo'p, men qurolimni olib olaman. Bu yerda уже xatarlar yo'q. Zombi chiqib qolishi ham mumkin. Demoqchi edim. Okey. O'ldi, zombi uxladi. Bu yerda boshqa zombi yo'q, menimcha. Ovozi ham chiqmayapti. Yuring, bro. Ana bu yerda qanaqadir joy bor ekan. Xo'p, bu yerda hech nimalar yo'q. Tepaga ham chiqib ketayotgan yo'l bor ekan, chiqib ko'ramiz. Noch, bro, yuring bu yoqqa. Xo'p, okey, tepaga chiqamiz. Let's go. Xo'p, bu yerda уже o'tirish sal чётко ishlangan bu yerlar ham. Bu yer qanaqadir joy bo'lgan, menimcha. Mana bu yerda kutubxona, bu yerlar kerak emas. Mana bu yerda katta balkon bor ekan. Xo'p, lekin bu yer menga uncha yoqmadi, bro. Bu yerda ketishimiz kerak. Menga уже bunaqa katta joylar yoqmaydi. Boshqa joyda tunab qolayotgan joy topamiz. Bunaqa joylarda adashib qolish mumkin. Not, уже labirintday bo'lyapti bular. Xo'p, уже katta yo'lga chiqdik, yaxshi. Yo'q, nima u? Qurollar, chaqla, chaqla, chaqla. Yo'q, yuguring, bro. Juda tez yuguryapti. Yo'q, yetib oladi hozir bizaga. Ortga qaramay yuguring. Ortga qaramay desa faqat qaraysiz, yuguring. Mana bu katta binoga yashinamiz. Let's go. Tezroq, menga o'zimni jonim shirin. Yugur, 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 kelyapsiz, bro. Yo'q, tezroq o tomonga o'tishimiz kerak. Yo'q, tezroq o'ting. Keldi. Oh, okey, o'toldim. Tezroq mana bu yerga yashinaman. Yo'q, bunaqa katta narsa bu, nima bu? Bu yerdan o'tolmasa bo'ldi. Let's go, o'tolmas ekan bu yerda. Og'zi bunaqa katta buni. O, bunaqa katta maxluq. Yo'q. Shunaqa narsalar ham bormi bu yerda? Tinchgina devorning orqasida yashaganimiz ma'qul edi, bro. Tirik qolganimizga shukur. Yo'q, bro, biza tezroq o'zimizga turar joy topishimiz kerak. Pastga tushing. Let's go. Yo, stop, to'xtang. U yoqqa bormang, axir u yoqqa maxluq ketdi-yu. Biza maxluq ketgan joyga bormaymiz. Juda katta narsa ekan, uni ko'rdingizmi? Nima? What? Transport! Yo, bro! Yo, let's go! Yo, bro! Yo, bro. Mana bu yer qanaqa joy? Tezroq boraylikchi o'sha yerga. Okey, to'g'riroq buramiz. Xo'p, mana shu yerga to'xtatsa, let's go, tushamiz. Okey. Xo'p, bro, qansiz? Okey, bu yoqdan tushdingizmi? Go, kirib ko'ramiz. Bu yer menga juda yoqdi. Let's go. Xuddi qanaqadir bazada. Ana shu yerda tunab qolamiz. Bu yer bizning bazamiz bo'ladi. Yo!